sizga tavsiya etamiz. Moskva Toshkent, Sankt-Peterburg Toshkent va chegaralarga kirib chiqish xizmatidan foydalanishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz tomoshabinlari va shu videoni ko'rib turgan aziz muxlislar, siz bilan Jamshid Naimov, 24 soat TV kanali azizlar. Bugun men sizlar bilan ko'pchilik savol bergan O'zbekiston qo'ng'iroq qilishga qaysi kompaniya yaxshi? SimSim degani bor. Boshqa kompaniyalar haqida ma'lumot so'rashganda, men bugun qo'limga SimSim kartasi tushib qoldi mana. Bugun mana shu SimSim kartasi haqida gaplashamiz azizlar. Bu video agar sizga foydali bo'lsa, qanaqadir ma'lumot berib bilgan bo'lsak, albatta videoni ostiga klass bo'lsang, bundan uchun sizga pul ketmaydi. Va qadrli vaqtingizda yarim soniyasini ajratsalaringiz biz juda ham xursand bo'lardik, chunki ishlab chiqarayotgan videolarimiz sizlarga qanchalik foydali bo'layotganini bilib, keyingi videolarimizda shunchalik ishtiyoq bilan harakat qilardik. Azizlar, unda boshladik. Mana shu SimSim kartasi, mana ko'pchilik so'ragandi, SimSimni haqida gapirib bering deb. Mana SimSim, buni bepul oldim, tarqatishayotgan ekan, bepul oldim SIM kartani. Xo'p, bunda qanaqa holatlar? Bundan 70-60 ga qo'ng'iroq qilsangiz, mana bu 5 ta tilda gapirar ekan: tojikcha, ruscha, o'zbekcha, qirg'izcha va inglizcha. Yo'q bo'lmasa Moskva bo'yicha rus tilida gaplashmoqchi bo'lsangiz, 70-60 bir raqamga, qisqa raqamga qo'ng'iroq qilsangiz bo'lar ekan. Balans tekshirish uchun 102 va Rossiya bo'yicha qo'ng'iroqlar, bepul qo'ng'iroqlar mana 8800 770 7060 raqamiga qo'ng'iroq qilsangiz bo'lar ekan. Mana o'sha sizlar aytgan SimSim kompaniyasi. Xo'p, azizlar, mana sizlarga hozir mana buni hisob-kitob narxlarini aytib o'taman. Yangi tarif bo'yicha yechiladigan pullar. Xo'p. Oylari, ya'ni agar siz SimSimga qo'ng'iroq qiladigan bo'lsangiz, oilangizga qo'ng'iroq qiladigan bo'lsangiz, endi oila deb shunaqa shu ma'noda aytilgan. Siz yana SimSimga qo'ng'iroq qilsangiz, tekin SimSimdan SimSimga kirish qo'ng'iroqlari, chiqish qo'ng'iroqlari tekin. Abonent to'lovi umuman yo'q ekan. Mana abonentlik plata 0 rubl sotki. Mana bu mana misol uchun Beeline'ni bilmayman, menimcha 10 rubl shunaqa to'layman. Bunda abonentlik umuman yo'q ekan. Demak, bu degani qancha pul tashlasangiz, ishlatmasangiz turaveradi shotingiz degani. Местный звонки, ya'ni Moskvada bo'ladigan bo'lsangiz, Moskva bo'yicha qo'ng'iroqlaringiz Moskvaning ichida bo'ladigan bo'lsa 2 rubldan. Agar Rossiya bo'yicha, butun Rossiya bo'yicha qo'ng'iroq qiladigan bo'lsangiz 3 rubldan bo'lar ekan. Bu yozilganlarni sizlarga hozir o'qib beraman. O'zbekistonni UCL raqamlariga qo'ng'iroq qiladigan bo'lsangiz 1 rubl 35 tiyindan ekan. Boshqa kompaniyalarga qo'ng'iroq qiladigan bo'lsangiz, O'zbekistonni, misol uchun Tele2, to'g'ri, uzr, kechirasizlar, UCLdan tashqari boshqa kimma kompaniya, misol uchun MTS, UMS, boshqa o'sha Uzmobile bo'ladimi, Beeline bo'ladimi, ularga 3,5 rubldan daqiqasiga olar ekan. Lekin mana Beeline raqamim bor, u Beeline raqamida 1 rubl 95 tiyindan yechadi daqiqasiga. Xo'p, azizlar, Beeline haqida atayin video chiqaramiz. Bu haqida sizlarga agar qanaqadir ma'lumot yetib borgan bo'lsa, shunga qiziqib yurganlar bo'lgan bo'lsa, mana sizlarga o'sha fakt, o'sha video, o'sha tarif, o'sha kompaniya, o'sha SimSim kompaniyasi. O'zbekistonni UCL qo'ng'iroqlariga, UCLga qiladigan qo'ng'iroqlaringiz 1 rubl 35 tiyindan va boshqalarga 3,5 rubldan, lekin kunlik to'lovi yo'q, umuman bemalol foydalansizlar bo'lar ekan. Qo'shimcha ma'lumotlar mana simsim.com'dan olsangiz ham bo'ladi. Va azizlar, agar siz yana biror narsa qiziqtirsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Iloji boricha javob beramiz, chunki kommentariyalarda ko'p nimalar kelyapti, kommentariyalar yozilyapti. Shuning uchun hammasiga javob bera olmaganimiz sababli premium efirga chiqib, ba'zida gaplashib turamiz azizlar. Xo'p, siz bilan Jamshid Naimov bo'ldi, 24 soat TV kanali. Keyingi videolarda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.